Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana bugun 21-aprel doimiy ravishda haydovchilarimizni ogohlik va xushyorlikka chaqirishiga qaramasdan ayrim haydovchilarimiz tomonidan yo'l harakati qoidalarini ko'paytirishga buzilish oqibatida bugun Urganch tumani hududidan o'tgan T216 avtomobil yo'lining 2 kilometrida Damas va Gentra rusumli transport vositalari ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Ko'rib turganingizdek, ikkita transport vositasiga ham jiddiy shikast yetkazilgan. Hozirda ushbu holat yuzasidan Urganch tumani ichki ishlar bo'limi yo'l harakati xavfsizligi guruhi mas'ul xodimlari tomonidan dastlabki surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Shu o'rinda barcha harakat ishtirokchilarida, ayniqsa haydovchilarimizdan yo'llarda harakatlanganda ehtiyotkorlik bilan oraliq masofani saqlagan holda, tezlik me'yorlariga amal qilgan holda harakatlanishlarini so'rab qolamiz. Unutmang, haydovchi sizning uyingizda oilangiz kutmoqda.